Qodirjon, mana Maftunani ahvolini qarang. Qingir-qingir kuyov yashimini qarang. Voy. Tavba qilib, mayli ekan bu, oyog'i chiroyli bo'lsa. Oyog'ini orasidan spark o'tib ketadi, kuyov olgan shimini qarang. Mana ikkinchi darajali latofatni ko'rdingizmi? Ayo. Voy. Nega oyog'idan spark o'tib ketadi? O't oyog'ini orasidan ikkita tikuv qarama-qarshi o'tib ketadi. Sharmat. Bu ham mayli. Hali hisobchimiz Madina bor-ku. Madina, Madina. Madina, Madina. Kiyib olgan yubkasini ko'rdingizmi? Uyat, uyat, kaltaligini qarang. Kim etadi? Kim etadi shuni? To'rtta bolasi bordi. Ikkita kelin ham olganmi? Voy, voy. Sharmanda. Aqldim, aqldim. Latofat. Latofat talabini ko'rdingizmi? Voy, ko'rdim. Ari yomon chaqibdi, ari. Yo'q, ari emas u. Botoks, botoks hozirgi ayollar zamonaviy ayollar modada bu. Anaqa labiga ukol qilib labini shirishyapti botoks. Modingi tushkunlar ish. Lekin bir tomonlama qulay u. Masalan, qattiq shamol bo'lsa, ko'ziga u narsa kirib ketmasin deb shunday labini qo'yib, shunday boshga kishib olishadi. Shunaqa da o'zishadi. Bo'lsa, shapka qilsin. Tuva qildi. Nodirjon, may qarang, hali Ibrohimni ko'rdingizmi? Voy, kuryer Ibrohimmi? O'g'il bolani ham sochini mashinagacha o'stiradimi ya? Gapirmay, orqasidan kecha kelib bilmasdan gap otib qo'yaman qiz boladi. Shundan beri menga olazere bo'lib qaraydi, g'alati bo'lib yuraman deb to'g'ri qildim. Yo'q, may qarang, u ham mayli, sochini o'stirgani mayli. Hozir ko'chaga chiqyapsizmi? Ha. Bolalarni qarang, yigitlarni qarang, anu og'i katta ishton kiyib olishyapti. Voy tovba, oldinlari yoshligimizda ota-onalarimiz bizga taglik qilib kiygizishardi shunaqa shimlarni. Ha, gapirma, hozirgi yoshlar hech katta bo'lmadi-da. Hech katta bo'lmadi-ya. Gapirmang. Voy, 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 o'lib qolaman. Mana latofat kiyimini qarang. Voy, usti sariq. Tegi yashil, o'rtasi qizil. Men qarang, Nodirjon. Men xotinimga hech qachon mana mashinaqa ko'ynak olib bermayman. Bachkanada? Yo'q. Butikdan kiyingan, nima qimmat olib beraman? Qimmatdan. Nodirjon. Men qarang. Ha. Ano, direktorimiz kotibasi bor-u, Rohila. Ha, Rohila xon. Ha. Hech o'shani qarang. Sochlarini yoyib, lablarini bo'yab, yurishi sindirib qo'yadi-da. Bilasmi, Qo'qondagi adasi uni bunaqa yurishini ko'rsa, rohilarini sindirib qo'yadi. Yomon sindirasi deganmiz. Ye, Nodirjon, menga qarang. Shu ayollarga hayronman-da. Shu noto'g'ri o'ylashadi-da. Nimani, nimani? Shu har doim o'ylashadiki, erkaklar bizni qomatimizga qiziqadi deb. O'zi aslida unaqa emas. Biz erkaklar uchun ayol kishining qomati emas, aqli muhim, Nodirjon, aqli, farosati deydi. To'ppa to'g'ri, farosati muhim. Voy, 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 Nodirjon. Buni qomatini qarang, qomatini qarang. Yondiradi-ya qomati buni. Qodirjon, aqlichi? Voy, aqli, aqlini qo'yib turing, qomatini qarang, buni qomatini. Yo'ldirding shuyda. Qomatni, ikusam, ikusam nom.